Yang Yuni malat ko'rib yangna mana mifam bilan esingga karomat o'xshaydi mana ha. U gango tudopiya ya mana. Ha, uyda Yang Yulan bos qila olasizlar mana seni mana ha. Yaxshi, sizlar ko'pchilik men sana turtkash bersinlar. Sen javobdan bilmay bugun sizlarga ma Yang Yuda ma mifam bilan ish mashqildigan nayt yaxshidan birini ilib keldim ha. Buni ketarlik materiallar azroq kal go'shi, qo'y go'shi, to'q go'shi, ha, go'shtlar bo'lsa bo'ldi ha mana. Uni keyin qarimor, ko'klaza, voy, qizillaza, ko'klaza. Uni keyin ikki tal Yang Yu ha. Biz Yang Yuni ma manda bir to'g'ridoq, uni keyin mayanga ha. Men kerak eklab mana. Mana ha. Mahalatda to'g'rilasak hamma chukudim qis qildi, ham badaraq chiqdi mana ha. Uni keyin mana. Mana mishalat to'g'rilasak bo'ldi ha Yang Yuni. Night o'ng'ay. Gengo tudu ben piyar zerikib ketdinglar ma night o'ng'aylan bir seyma bu ha. Uyda go'shtdan Yang Yu bo'lsam qilgan sening birisi shu ma bu ha mana. Ham oddiy, ham o'ng'ay, ham yeyish chiqadigan mana. Mifam bilan qilib yeygan bo'lsanglar, voy, karomat o'xshab ketadi. Maning miqdorini hamda o'zinglar qarta. Nechadan bo'lib qolsa, shuncha kichik qilsanglar bo'ldi ha. Mana mishalat to'g'raymiz ha. Mana. Ha, shu biz endi mana Qashqadan kelamiz emas, mana shu mana biz mana Qurbayitda do'kon ochilgan bo'lib qoldik. Biz Qurbayitda mehmonlar olib qolsa, biz mana Shingonlikdan Qashqadan biz ta'm tilingizda degan oshxonamiz akasanglar bo'ldi ha. Chiroyli kutib, yo'liq silib qilib beramiz, go'sht kabob, cho'ngsa hammasi muvaffaqiyat chiqadi. Mana ha, mishalat to'g'rab qo'ysak bo'ldi mana ha. Ha. Mana buni to'g'rab bo'ldik. Endi qo'rishni boshlab ketdik. Biz avval qazon g'oz miqdorida qo'shib olamiz ha. Go'shtdan Yang Yuni bir sali o'tamiz ha. Mana. Tamam. Ama Yang Yuni oldin bir chaq o'tamiz ha, bu tanliqimiz ham bo'ldi ha. Mana. Ha, ero. Mana ha, Yang Yuni muzdek suv chaq o'tdik mana ha. Mana. Avval yog'ni muvaffaq bir qizitib oldi ha. Ha, misho qurbayitda nechanglar uy qaytmay tezda ko'nglincha yetib o'rtoqlashmoqlar ha. Avval yog'ni muvaffaq bir qizitib oldi. Mana ha, yog' muvaffaqlar qizg'anda endi go'shtni solamiz ha. Ha, go'shtni oldin belli qilib oldik. Belli qilmasa ham bo'laverdi ha. Ha, go'shtni azroq bir salib olamiz ha. Mana ha, go'shtni salib mishalatga kelganda ha, ha bizdan Yang Yu solamiz ha. Mana. Ha, bo'ldi, endi tukimiz mana ha. Endi qazonga bol azroq may yuramiz ha. Boshda azroq samsoq, ha, so'ng piyoz. Ha, uniki endi lapiza, lapizdan bir qo'shiq atrofida ha. Bir qo'shiq lapiza. Mana bir ko'rib to'lqin chiqarib olamiz boshda. Endi Yang Yu solamiz. Endi avval 5 kishi o'raymiz ha. Endi suv qo'shamiz ha. Mana. Bir. Mana ikki. Ha, ikki yarim suv qo'shsak bo'ldi ha, mana ikki yarim. Ham ta'midan suytli ha. Mana shekardan bir qo'shiq, tuzdan bir yarim qo'shiq, 60dan kichik nam, bejonda ikkini, jijonda ikkini ha. Uni endi oz miqdorda xojofini mana. Ha. Xojofni uni. Bulardan shu yarim qo'shiq atrofida mana ha. Ha. Mana solgan narsam tugida hamda yangi pishguncha 3 minut 4 minut pishqayntimiz ha. Mana ha, Yang Yuni pishqini qanday bilmaysiz deganda tushunmaysizlar, mana biz baqsalar yakara beklab gap. Mana biz baqsalar uzildi mana ha. Bizlar uzilgan hali pishqan bo'ldi. Uni keyin mana ko'k qizillar qarmor. Mana sizlar salyutimiz ha. Mana kichkina o'raymiz. Kichik nima tuqsa o'raymiz ha. Mana ha, kichik nima qora tuqsa. Yo'q. Mana ha. Karomat o'xshagan chiroy yo'q. Mana pishdi. Ha. Yo'q, mana ha, Yang Yuni malat ko'rib yangna mana mifam bilan esingga karomat o'xshaydi mana ha. U gango tudopiya ya mana. Ha, uyda Yang Yulan bos qila olasizlar mana seni mana ha. Qalib mikron kelib ketdi qachon mana. Hamsa o'ynaydiganlar men kontrol qilib berishni unutmanglar. Ha, kelar kisanda kana. Ha, qandaroq seylarni o'rganganlar bor. Hamsa pingni cho'tkirishlar ha. Ha, mana sen o'zim bir yeb sina qilib berasizlar mana. Mana. Unda suyni olamiz, mana ha. Suyni olamiz, Yang Yuni olamiz, mana ha. Sen go'shtdan bir tal olamiz mana. Ishtali meydan gap. Böyle bo'shabdi. Bak ya. Ne yo'q, Chiqib ketgan gap mana. Karomat o'xshabdi mana. Hamsa o'rganganlar yana davomli buni gonzal qo'yishni unutib qolmanglar. Yana desam, yana shu gap endi man hayitda balon chiqib soladigan o'xshaydi. Ya qo'yib bersin mamnun deb kallangni chegizolmanglar. Biz hayitda yana ma bolani desam bir o'yintib kelmoqchi, ha? Hamsa davomli buni gonzal qilasanlar bo'ldi.